Hamaga salom aziz akalar ukalar, sizlar bilan har doimgidek Dejas va bugun biz sizlar bilan hammaga qiziq bo'lgan Napoli degan uchar apparatchamizni qanday qilib missiyalarni bajarib qo'lga kiritish haqida ko'rib chiqamiz va ushbu video agar sizga yoqqan bo'lsa like va podpiska tashlab qo'yingiz, so'rab qolaman. Qani ketdik. Video lavhani boshlashdan oldin eng arzon va sifatli bo'lgan CP narxlarini sizlarga ko'rsatib o'tmoqchiman. Aziz do'stlar, men o'zim lishni har doim mana shu boladan CP sotib olaman. 100% kafolatli va ishonchli, xavotirga o'rin yo'q. Kimga agar arzon CP'lar qiziq bo'lsa, ushbu donatorning Instagram sahifasi va Telegramini opisaniyada qoldiraman. Ushbu missiyamizning nomi Revikovchi deb nomlanadi. Tak, birinchi missiyamiz 10 marta master lavushkada ishlatamiz. Bilasizlar, tokcha mana pastga oyoqda oldiga tashlanadi. Lavushka. Ikkinchisi 2,5 mingta uron berish kerak dushmanga. Uchinchisi 2000 ta patron ishlatish kerak. Karalevskiy bitvada, ya'ni Karalevskiy bitvada 2000 ta patron ishlatishimiz kerak. Проехать 3,5 метр. Пешком мощным 3,5 метр, ya'ni 3,5 километр yurishingiz kerak bo'ladi. Открыть 5 ящиков снабжения с оружием королевской битвы. Яны уже типадан самолеттан түшүткен ящикларын очуп, куролун алышыңыз керек болот. 10 раз использовать микросхема класса в королевской битве. Микросхема класса деген өзүңүз билесиңер, мына ушу ниндзамы, щитмы, ловушка, ёпы, невидимкамы, ошолорду иштетишиңиз керек болот. Дважды приземлиться на хит на изолат ва и мухманши, хозыр буну хам айтып өтөмүн. Дважды приземлиться на нуктон изолат в королевской битве. Нуктон сила хамаларды билесиңер, ана шу нуктонго 2 марта сакраш керек болот. Демак, достор, изолатта мына шу хит деген сакрайдыган жой жок, озгина аңлашмоочулук болгон. Хозыр мына шу хит турну кайерге сакрашны көрсөтүп өтөмүн силерге. Так. Mana do'stlar, o'sha joyimiz, mana kartada hozir men sizlarga ko'rsataman. Mana kartada mana shu zimni joyda nakal degan joyga sakraymiz. Ana shu nakal degan joyga 2 marta sakrasak, mana shu missiyamizni aniqlashni o'tgan bo'lamiz do'stlar. Bemalol kirib, ko'rib, sanab ko'rishlaringiz mumkin. Qisqacha video mana shu menga iltimos qilib so'raganlar uchun bo'ldi va boshqalar uchun meni foydam tekkan bo'lsa katta xursandman. Va shu o'rinda meni kuzatishni har doimgidek davom etishni so'rab qolaman, chunki meni kanalimda har doimgi hammaga kerakli bo'lgan va qiziqarli videolar bundan buyog'iga olib borishga harakat qilaman. Barchangizga rahmat, sizlar bilan Dejas.